Mana hozir prezidentimizni chiqargan qarorlariga asosan hamma joylarda eski joylar, yaroqsiz ahvolga kelib qolgan joylar hammasi obodonlashtirishga boshlandi. Shular qatorida mana bizlarga ham nasib qildiki, 10-15 yillardan beri oldin qilingan asfaltlarimiz pachalib ketgan edi. Mana nasib mashkullarga ekan, taqdir nasib. Mana shaharlarga yotqizilib qoldi. Buning uchun prezidentimizga, rahbariyatlarimizga, hammalariga katta rahmat aytamiz, ishlariga rivoj tilaymiz.